assalomu alaykum barchalariga. Bugungi yangi vlogimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan hamjonim. Bugungi yangi vlogimizni boshlaymiz. Sizlar bilan birgalikda o'sha Antalyamizdagi Antalya mo'lga keldim. Barcha kelgan odamlar mana shu joyda video vlog qilib ketishadi. Mana niyat qildim. Bugun sizlarga Antalya mo'lini ko'rsatish kerak. Harakat qilaman. Balki ichkarida video olish mumkin, balki mumkin emas. Kamera bilan birga kelganligim uchun balki video olishga ruxsat berishadi, balki berishmaydi. Chunki ko'p joylarga borganimda albatta kamerani ko'rgan paytda ruxsat berishmagan. Harakat qilaman sizlar uchun Antalya mo'lida bugun vlog qilishga. Mana izini ham oldik, ruxsat berishdi. Ichkariga kirayotgan paytda har doim shunaqa tekshiruvchilar bor. Yani kameraga olish mumkin emas. Hamma yerda shunaqa qonun, shunaqa bor. Bilmayman nimaga buni qilishim. Lekin to'g'ri tushuntirib, faqat o'zim olaman deb. Atrofga olmayman, faqatgina o'zim videoga tushiraman dedim. Ke ruxsat olishingiz kerak edi işte. Kimdan ruxsat olaman? Bitta video uchun. Keyin yo'q, ruxsat berishdi. Ko'p turgan edi mana sizlar uchun. Bugun Antalya mo'lga keldim. Juda ham chetga qurilgan Antalya aeroportini yoniga qurilgan. Bilmadim nega bunaqa markazga emas, balki chetga qurilgan Antalya mo'li. Mana bilmayman. Sababi nimaga? Faqatgina ko'pincha bu yoqqa turistlar ko'p keladi. Ko'rib turganingizda hech kim yo'q. Chunki juda ham noto'g'ri joyga qurilgan. Shu sababli markazda bo'lmaganligi uchun shunaqa odam kamchilik. Yani jinjit, hamma yo'q. Yani unaqa odam bo'lmaydi o'tdi. Ko'rib turganingizda texnologiyalar dunyosiga keldik. Texnologiyalar marketiga. Yani bu marketda nomi Media Markt. Media Markt juda sifatli, ya'ni garantiya, ya'ni sotgan texnologiyasiga javob bera oladigan magazin. Eng kamida olgan bitta texnikasi, ya'ni kamida 2 yilga garantiya beradi. Eng kameralar ichida eng yaxshisi bo'lgan Canon. Ya'ni bilmasam. Lekin menimcha shu rasmga olish bo'yicha juda yaxshi. Canon bo'lsa ko'pincha shu videoga olish uchun juda ajoyib. Canon yoqadi. Canon bilan keyin birga Sony bor. Sony ham juda ajoyib. Kamera lensi juda ajoyib. Bu Canonni markasi 800'de ekan. Juda ajoyib. Chunki keladigan bo'lsa 4269 lira. Texnikalarni videoga olamanmi? Sizlar ko'rsatamanmi dedim. Narx-navolarni ko'ramiz. Qanaqa yangi texnikalar bor. Turkiyaga qanaqa texnikalar kirib kelgan. Sizlar ko'rsatmoqchi edim. Afsus. Yo'q deyshti. Olish mumkin emas dedi. Men kelib 2-3 ta turibdi yonimda. Xo'p, mayli dedim-da, kamera ochib, o'chirib chiqib keta qoldim. Nima gaplar? Bitta joyga kirib videoga olish mumkin emas. Nimaga shunaqa bilmayman. Hech videoga qaysi joyga borsangiz video oldirishga ruxsat berishmaydi. Zo'g'a kirayotganda men shu kirayotgan istayap videoga olaman deyman. Yo'q, mumkin emas dedi. Faqat o'zimni olaman. Ashina turib faqatgina o'zimni olaman. Atrof hech qat videoga olinmaydi deyman. Zo'g'a ruxsat berishadi. Ko'rib turganingizda. Sanat galereyasi ekan.
پورتوگال این لذت ترکیه آن برنش پریزنت مصطفی کمال تا ترکی رسمه داری چی کرده واشکا ترلی ترلی رسمه ما یاش کردیم جای اون چاله دنیا سه اون چاله مارکت ترکیه لی انجدی ما جای با جای ماستر گیم واشکا مشهور اون چاله بار پورتوگال این لذت اصلی بر ما بر کورس تو بار ما جدی ما جای تخمان لانا خدا نویسیم کردیم است بلسته تانیسته البته یاش تگی لذت سلام شو خخمالا من همچی سرگیم بسیار کره من گوشا 209 لیره 209 لیره دن باشتن گیا نرخ لبلن جده مجا سپایدر میان ده ترانسفورمی بلن جده میاش بگیا سپر می بطمن جده هم کب اوشه کچکی اینه یاش یوتیوبر بال لگی من شقا اوینچا مگزیل سپانسر بولده یعنی اوزنه مخصولاتونو ساچش اوچون یعنی اوشه کچکی اینه بال لکیب یعنی اوینه رکلام وقت برشده Живо играш и да. Бахил чеки. Шиноза? Зим ги натар едно. Ето хах ги имал ширки. Жите на джай беса тъгни мики. Как тръгна? hayotdagi eng ko'p yaxshi ko'rgan sevib tomosha qilgan o'sha yoshligimdan rosa ko'rardim bilsanglar agar bitta film bor edi dengizchi papay degan o'sha dengizchi papayni judayam yaxshi ko'rardim ancha bilmasam necha yoshda bo'lganman 3-4 yoshda bo'lganman kichkinaligimda dengizchi papay boshlanganda yonimdan ketmasdan televizor yonida o'tirib olib rosa tomosha qilardim dengizchi papay o'sha dengizchi papayga o'xshab o'sha qizlarni bo'lardi-yu qutqarishi o'sha anaqasi bo'lardi oziqa ovqati bo'lardi ochardi qizlar yegan paytda qizlar qutqarardi o'shaqa dengizchi papay bo'lishni juda xohlardim endi navbat taomga o'tamiz ko'rib turganingizda juda ajoyib mahsulotlar bor o'sha ovqat tez tayyorlanadigan fast foodlar bor bizda faqat yeydigan tez tayyorlanadigan taomlardan faqatgina pitsa yeymiz shuning uchun yana pitsa keldi har kunimiz pitsa bilan o'tadi bu yoqqa birinchi kelganimda esimda bor judayam qiziqarli bo'lib ko'ringan o'tirganmiz yeb ichganmiz judayam ajoyib birinchi borgan joyim har doim man uchun judayam qiziq bo'lgan va boshqacha ko'ringan hamda judayam boshqacha ko'rinadi birinchi borgan joyim judayam ani effektli ajoyib o'ddani nimadirlar bo'ladiganda qanaqadir taassurot bo'lib qoladiganda judayam ajoyib ko'rinadi nega hozir man uchun judayam oddiy bo'lib qoldi unaqa joyda endi boshqa davlatga boramiz nihoyat chiqdik bu mani eng oxirgi emas balki keyinchalik ham kelarman lekin bu yilni eng oxiriga kelishim bu yana ko'rishamiz ko'rishguncha antalemo ana antalya bo'ldi kechki ko'rinishi ertalabki ko'rinishdan ko'ra kechki ko'rinishi yanada chiroyli ekan shunaqa qilib sizlar bilan mana shu joyda bugungi vlogimizni tugatamiz albatta yoqdi degan umiddaman o'z fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar